Ama intameden ne saklıyorsa diyen balık intameden öde ütüşüyünüzler. Ama mansatlar vakit ödek vermeyemez sılmazlaş kasaslar. İşte yalan balık fırtap kaçtırıp okusanın bulağında. İmtihan meydanını köydüm, mesut meydanlarını köydüm. Şu okurluk mektepte okumak olan ballarımız kök bir faaliyet etkenler. Şu okuvçumuz hem de ardıqımız jıraqlıq basımı. 5 kirimliğe yerdim, man okuvçular için keptiken. Bugün tizimler, şu imtihan, meylin, meşgul yerlerde benim yani küre. Teski ütkenliğin azrında okuvçular şahada tutulmakta. Faaliyetimizden en yaxşı, en yaxşı şəraitlerinden okuvçum var. Düşüncəyə, sizlərin bir düşüncəni qoysam, başlan payını qalsan oldu. Bu faaliyetimiz olub qalsam şu an. Ben Nusret Şokurluq Mektebinden Qashqar şəhərçiligi hamda tarmoq mektebidan bo'lma. Bizning Şokurluq Mektebga tizimlatgan bolalar, mening ko'rpam Sinjan korpusi tizimlatgan bolalar imtihon maydonining o'zida o'tkichi vazifalar 3-chi turda imtihon maydonining o'zida 1 saat, 2 saat, 3 saat emas qo'ldan o'rganib bo'lishlar va agar o'tmay qolsanglar keyinsa yana shu o'zingning turgan o'qish maktab turgan pullar orqali yana shu bog'lab qilish yurmaysizlar, shu o'qish pullardan chiqsanmish, normal sana o'tish odatda. Asosan mening qo'lim tushgan bolalar undan chiqib o'tadi. Yani qancha bir kaç yapar ishni qatim qilib qolasizlar bo'lmasa undan qolib qolmaysizlar. Chunki siz ravz meshqon pishqandan keyin tamasamlar maqsadi vaqt o'tkazilish uchun emas. Bizning shu sharoitni yaxshi qilib bo'lib 5 kilometr yiroqlarda Yanshani yopchandan kelgan bolalar, Opaldan kelgan bolalar, har xil mujataqib qilingan bolalar bor. O'sha sharoitimiz yaxshi bo'lganligi uchun endi yiroqlar izlab qo'llab kelyapsizlar. Aslida qo'llashinglar memnuniyat tugan qilib o'qish bahsini yuqori bir unum bilan hozir o'qituvchilarimiz shu bizni o'qish puli 1980 koy maktabimizdan normal sinfniki. Bundan endi taqlidi imtihon maydonida o'rganishlar. Shu maydondan o'zini o'tkishi vazifalar o'rganishlar ekan. 280 koylik bir sinfda alayli vazifa deymiz. Bunun o'zida shu imtihon maydonida bo'layotgan o'rganishlar degan yana o'zini o'rganishlar. 2-chi tur kelgan chog'da sizlarga shu 2-chi turni imtihon mashinasidan bildilar va imtihon maydonida o'rgangan mashina bilan yaxshi sovg'a qilamiz. Asosan shu o'qish orqali bilan pravoda olasizlar degan gap. Bu sharoitimiz endi menda bor. Sizlar surish qilib qo'yingizlar, o'ylanib tursangiz bo'ldi. Nisat sizlar 2-chi turda shunday nisat sizlar deb qo'ysanlar menda basharoitdan boshqa bir yerdan bekchiq yo'q. Bizni o'qishmasa yuqroq bo'lgan bilan lekin haqiqatan shuni o'nim ko'rslar, shu pulda pravoda olgan uchun endi o'zimiz emli avval bir tushunishlar olib qoldi. Shular o'rganish o'ynashgan bo'lib, faoliyatga qatnashib qolsam bo'ldi. Bu to'qishinchi sizning do'yindan ko'ra do'yinga qatnashdim. Şu an navaqchi o'lish bo'lmay, endi o'lishib turgan. Bu to'qishinchi o'lishib, bishlik qishqacharan 8 oyda o'lashdingizlar. İmtihan meydanını köydüm, mesut meydanlarını köydüm. Sizin işlemden asasda müşmelimden ügünüp pravasam vakti alalaydı gelmem, vaktimde mi tutulalaydı gelmem de sizin işlemden asasda işlemekte tizimlatmakçı. Maksimum tarafçılığa şu üzerine vaktinde ya düşte ya edginde keçti bolsam ne vaktim manda çalba dese şu çap asasından meşgulaştırıp versem bolda. 10 gün 15 günde 15 günde 20 günde. Falan ki hemen canı tamamçıksa. Yani şu okuş pullar bir mocan okuş pul edilmeydi. Falan ki hemen bugün boyunca imtihan solayımız. İmtihan meydanından maşinistin takip etmek asasda kapat asasda ülkümüz iş günüdür mü? Şimdi gelgen canlı üzerine vaktinde asasen meşgulaşlar. Qanday çal vaqtimda qashqacha manda vaqtim bor desa shuni asosiy o'rlashtirib birman mesh qilsa chekdi pishan qilsa ishlayman bola pul topqashtirib o'qisanim bo'lardi. Ana imtihon maydoni nesat qilsa degan bo'lib imtihon maydonida o'tishingizlar. Men mansatlar vaqt belgilab bermayman silmaslash asosda. Davom shu maktab o'qishini shu o'qishini ishga turishda qiynalgan bo'lar qasmada qilsanglar sistemni o'qitishlik bo'lyapmiz. Shu sinflar shu sinfga o'tkazib sinovda yaxshi bo'lgan natijalarni erishtirsak bo'ldi. Davamlı alaqasından oldu. Alaqasından 137, 79, 72, 13, 05. Üyem jiraqda, üyünün üyeminden mektebin aralıq doğru köməkini deyilən balıqlar. Bək jiraqlardan basanlar yataqlaşdırıb bəsək oldu. Yani yakınlar aralıqda bunlar yanından bazı jiraq yaratqan basan özalının aşk təbədi yakın yerde çıkınca ügünləğən var, üçüncü intermedi ügünləğən manda oluşdurub bəsən bu da mən eqo hasasda. Ama işte işin almalı alaqlaşanlar.